Mark Twain hikmetleri. O'tgan asrlarning donishmandlaridan hikmatlar o'qish, ular bilan suhbatlashish kabi maroqli va foydali mashg'ulotdir. O'tgan asrning eng donishmand yozuvchilaridan biri hisoblanmish buyuk aql sohibi Mark Twain bilan suhbatlashish naqadar ajoyib bo'lardi. Quyida o'rganadigan bilimlaringizni hayot yo'lingizni mayoq qilishingizga tilakdoshmiz. Mehribonlik karlar eshita oladigan, soqqirlar esa ko'ra oladigan tildir. Hech qachon boshqalarini o'zingizdan ustun ko'rmang. Boshqalarini esa sizdan vosita sifatida foydalanishiga yo'l qo'ymang. Sog'liq salomatlikka oid kitoblarni o'qishda ehtiyot bo'ling. Kitobdagi adashib yozilgan bir dona xato so'z hayotingizga nuqta qo'yish ham hech gap emas. Endi kitob xarid qilish uchun do'konga borish shart emas. Kitoblar o'zi uyingizga keladi. asahi.uz sizning internet do'koningiz. Odamlar haqida bilimim oshib borgani sari itlarga bo'lgan hurmatim kun sayin oshib bormoqda. Fikringiz ko'pchilikning fikri bilan bir joydan chiqayotgan bo'lsa, to'xtab, ozgina mulohaza qilish vaqti kelibdi. Jahl xuddi kislotaga o'xshaydi. U o'zi turgan idishga biron narsaning ustiga qo'yilgan paytida yelan ko'ra ko'proq zarar keltirishi mumkin. Har doim xatolaringizni ochiqlik va samimiylik bilan tan oling. Shunday yo'l tutsangiz, sizni tanqid qilishga tayyor turganlar hayratdan yoqa ushlab qoladilar. Sizda esa boshqa aqlliroq qarorlar qabul qilishga imkon bo'ladi. Har doim haqiqatni aytsangiz, har xil bahonalar o'ylab yurishga hojat qolmaydi. Hech narsani esingizda saqlashingiz shart bo'lmay qoladi. Shovqin hech narsani belgilab bermaydi. Odatda bir donagina tuxum qo'ygan tovuq shovqini bilan olamni buzadi. Ajinlar kulguchlarimizning bir vaqtlar qayerda joylashganini ko'rsatib beruvchi nishonlaridir. Haqiqatga paltoga bo'lgan kabi ehtiyotkor va mulozamatli munosabat ko'rsatish kerak. Uni nam sochiqqa o'xshab otib yuborish yaramaydi. Kitob o'qimaydigan odamning kitob o'qishni bilmaydigan odamdan ko'ra hech qanday ustun jihati yo'q. Bankir bu quyosh charaqlab turgan paytda sizga soyabonini qarzga beradigan, yomg'ir yog'i boshlashi bilanoq uni qaytarishingizni so'raydigan insondir. Orzularingizni ahamiyatsiz narsalardek qilib ko'rsatadigan odamlardan chetroq yuring. Arzimas odamlar doim shunday qiladilar. Yuksak insonlar esa sizni ham yuksak bo'lishga ishontiradigan, sizni ruhlantiradigan insonlardir. Inson uni sevishlari uchun juda ko'p ishlarga qo'l urishga tayyor turadi. Unga hasad qilishlari uchun esa har qanday ish qilishga tayyor turadi. Ota-onangiz yoningizda ekanligida doim ularning so'zlariga quloq tutib, aytgan ishlariga amal qiling. Bu kishini uzoqqa olib bora oladigan eng yaxshi siyosat hisoblanadi. Agar ixtiyoriy ravishda ularning aytganlarini qilmasangiz, ular baribir sizni shunga majburlashadi. O'lim to'shagida yotar chog'imiz ikki narsaga afsuslanamiz. Kamroq sevilganimiz va kamroq sayohat qilganimizga. Biz bolalarga sovg'a berishda xotamtoylik qilamiz, ammo eng qimmatbaho sovg'a ular bilan birga vaqt sarflashimiz. Ular bilan yaqindan munosabat o'rnatishimizdir. Bolalar mana shu narsani qadrlashadi. Biz esa ularga o'zlari kutgan e'tiborni berishda unchalik ham saxiy emasmiz. Ertalab turgach, birinchi bo'lib qiladigan ishingiz qurbaqa yeyish bo'lsin. Shunda kun davomida undan yomonroq hech qanday narsa sodir bo'lmaydi. Odamni odam qiladigan narsa kiyim. Yalang'och odamlarning jamiyatga nisbatan ta'siri bo'lmaydi. 14 yoshligimda otamning aytgan har bir so'zi arzimas va ahamiyatsiz tuyular. Otamning oldida o'tirishning o'zi azob edi. 21 yoshga kirganimdagina otamning so'zlari ortida qanchalik ko'p ma'no yotganini angladim. Ko'proq yer sotib oling. Yer qayta ishlab chiqarish mumkin bo'lgan mahsulotlardan emas. Ahmoqlar bilan bahslashmang. Chetdan qarab turgan insonlar ahmoqni sizdan farqlay olmay qolishi mumkin.
Çekişini taşlaştan asani yok. Mana mening o'zim ham chekishni yuzlab marotaba tashlaganman. Do'stlaringiz ko'rinishingizni maqtab sizga mulozamat qila boshlasa, demak, qari boshlabsiz. O'zingiz istamagan ishni har kuni qayta va qayta takrorlashni o'rganing. Majburiyatlaringizni qiynalmasdan bajarishning siri mana shunda. Sog'lom bo'lishning yagona yo'li tabingizga mos kelmaydigan narsangizni yeyish, istamagan narsangiz ichish va xohlamagan narsangizni bajarishdir. Hayotingizdagi eng muhim kunlar tug'ilgan kuningiz va nima uchun tug'ilganligingizni anglab yetgan kuningizdir. Barcha mavjudotlar ichida yagona shafqatsiz jonzot bu insondir. Faqatgina insongina shunchaki birovga azob berishdan rohatlanishi mumkin. Hech qachon ahmoqlar bilan bahslashmang. Ular sizni ham o'zining darajasiga tushirib qo'yadi va sizni shu tariqa yengadi. Odam atrof muhitni qanday bo'lishini belgilamaydi. Aksincha, atrof muhit insonning qanday bo'lishini belgilaydi. Shunday yashangki, o'lgan chog'ingizda go'rkovning ham ko'ngli cho'kib qolsin. Barchamiz oyga o'xshaymiz. Barchamizning ham boshqalarga ko'rsatmaydigan qorong'u tomonimiz bor. Shoqol va insonni kuzatib chiqqan kishilarning ba'zilari ularning orasida hech qanday farq ko'rmadim, deydi. Muhabbat ovga chiqqan ekansiz, qarmog'ingizda miyangiz emas, balki yuragingiz tursin. Kamida 25 yil davomida oilali bo'lmagan inson haqiqiy, komil muhabbat nima ekanligini bilmaydi. To'g'ri yo'ldan yur. Shundagina odamlar orasida ajralib turasan. Axloqiy tamoyillarga mutlaqo ega bo'lmagan odamdan ko'ra yomon axloqiy tamoyillarga ega bo'lgan odam bo'lish yaxshiroq. Yaxshi inson bo'l va yolg'iz qolasan. Hech qanday va'dadan ko'ra ustida turilmagan va'da yaxshiroq. Men qari insonman. Juda ko'p falokatlardan boxabarman. Ammo men bilgan falokatlarning ko'pi hali sodir bo'lgan emas. Jasorat qo'rquvning yo'qligi emas, balki qo'rquvni yengish, unga qarshi turishdir. Bu hayotda ikki narsa kerak: johillik va dadillik. Ana shunda muvaffaqiyatingiz tayin bo'ladi. Kechirimlilik binafsha yanchib o'tirganidan so'ng o'zidan chiqaradigan xushbo'y hidiga o'xshaydi. O'limdan qo'rqish, hayotdan qo'rqishdan kelib chiqadi. Yashashga tayyor odam har qanday lahzada o'lishga tayyor bo'ladi. Baxtni to'laqonli his qilish uchun uni kim bilandir bo'lishishga to'g'ri keladi. Hamma boshqalarning odatlarini baholaydi. Ularga o'zgartirish kiritish lozim deb hisoblaydi. Insoniyatning yagona samarali quroli mavjud. Bu ham bo'lsa kulgu. Inson nimagadir erishishga intilish uchun ushbu narsaga erishish jarayoni og'ir bo'lishi lozim. G'am anduhni yakka o'zingiz his qilsangiz ham bo'ladi. Ammo quvonchingizni bo'lishing. Obro'ga loyiq bo'lish, ammo obro'li bo'lmaslik, obro'li bo'la turib unga loyiq bo'lmaslikdan yaxshiroq. Yosh pessimistni ko'rish kishining qalbini yaralashi tabiiy. Necha yoshda bo'lmang, kostyumingiz cho'ntagiga gul solib qo'yish orqali o'zingizni yanada yoshroq ko'rsatishingiz mumkin. Odamlar bizga yetarlicha hurmat ko'rsatmasa, ulardan ko'nglimiz qoladi. Ammo qiziqarli tomoni, hech qaysimiz yolg'iz qolganimizda o'zimizni shunchalik ham hurmat qilmaymiz. Yo'qchilik barcha yovuzliklar onasi.
Haqiqatni o'ldirish qiyin emas. Chiroyli qilib, qog'ozga o'rab aytilgan yolg'on umr boqiydir. Vatanparvar bu o'zi nima deb baqirayotganini bilmasdan turib, eng baland baqirishga qodir insondir. Qachondir o'lishimizga to'g'ri kelishi, o'lishga majbur ekanligimiz qanchalik og'ir deyishadi. Ammo shu odamlarning ko'pchiligi asrida yashashga ham majburdek kun kechiradilar. Kutilmagan pul ko'ngil ardog'i. Ammo ko'p kutsang-u, undan ko'ra kamroq pul miqdorini qabul qilsang, alamdan yorilish ham hech gap emas. Bozorlardan jasur odamlar qolmagan. Jasur inson bo'lish uchun kerak bo'lgan xususiyatlar tanqis bo'lib qolgan. Xohishlarga qarshi ishlovchi, ularni tiyib turuvchi usullar ko'p, ammo ularning orasida eng ko'p tarqalgani qo'rquv. Ba'zi og'ir vaziyatlarda, shoshilinch vaziyatlarda, umidsiz, qaltis vaziyatlarda jahl qilish kishiga sabrdan ko'ra ko'proq yengillik beradi. Hayot qisqa. Qoidalarni buz. Tez kechir. Sekin o'p. Chindan sev. Erkin kul. Kulishingga sabab bo'lgan hech bir narsadan afsuslanma. Haqiqat oyoq kiyimini kiyishga ulgurmasdan yolg'on dunyoning yarmiga sayohat qilib bo'lgan bo'ladi. Birovga nisbatan qanday fikrda ekanligingni bilmoqchi bo'lsang, u bilan birga sayohat qilib ko'r. Vatanga sadoqat har doim bo'lishi lozim. Hukumatga sadoqat esa faqat hukumat shunga arzigandi. Xudbin ayolga uylanma, chunki u har doim o'zini sendan ustun qo'yadi. Shuncha yillik tajribalarimdan so'ng bildimki, azal-azaldan noto'g'ri fikrda bo'lgan ekanman. Yaxshi ko'rganing bilan tashqarida bog'da yashash, usiz ichkarida yashashdan ko'ra afzal ekan. G'ururga suyanib qolmaslik kerak. Qachondir yo'lingdan o'zingga bo'lgan ishonchni sindiradigan narsa chiqishi tayin. Nima qilishni bilmasang, haqiqatni ayt. Harakat qilish orqali qiyinchiliklarga chidashni o'rganamiz. O'z kayfiyatingni ko'tarishning eng yaxshi usuli birovning kayfiyatini ko'tarishdir. 1-aprel kuni insonlarning asl qiyofasini ko'radigan kunimizdir. Ayollar va erkaklar o'rtasidagi tenglik ta'minlanmas ekan, hech qanaqa mukammal sivilizatsiya mavjud bo'la olmaydi. 48 yoshga to'lmasidan avval pessimist bo'lgan kishi juda ko'p narsani biladi. Agar 48 yoshdan so'ng optimist bo'lsa, demak, u juda kam bilar ekan. O'zimiz haqimizda kamroq, boshqalar haqida esa ko'proq qayg'urishni o'rganishimiz lozim. Siyosatdagi vijdonli inson boshqa har qanday joydagi insondan ko'ra ko'proq porlab turadi. Pessimist manziliga yetib kelmagan optimistdir. Insonning yagona baxti band bo'lishida. Haqiqiy olijanob inson ayollar oldida achchiq haqiqatni boricha aytishni o'ziga ep bilmaydi. Haqiqatni eshitishga arzimaydigan insonlarga haqiqatni aytmaslik lozim. Kerak bo'lsa, kiyinishda beparvo bo'ling. Ammo qalbingiz ozodaligini saqlashni unutmang. Yoshim o'tib qoldi deb shikoyat qilmang. Siz yetishgan kunlarni ko'rganlar bor, ko'rmaganlar bor. Aqlli inson uchta narsani hech qachon hech kim bilan bo'lishmaydi. Ichki qo'rquvni, afsus alamlarini va kech qolganligi uchun yolg'on bahonalarini. Kichik-kichik noqulayliklar qulay hayotga eltadi. Yaxshi kitoblar, yaxshi do'stlar va og'rimaydigan vijdon.
ideal hayot mana shulardan iborat bo'ladi.